Assalomu alaykum. Ushbu videomizni light poliglarimizni boshlang'ich varianti haqida bo'ladi. O'zingizlar bilasizlar, O'zbekiston iqlimida juda ham chang, kir, loy shunga o'xshagan narsalar yig'iladi va mashinani salon qismida ko'proq tushadi. Bunda bizning poliglarimizni himoyasi juda ham yaxshi himoya qiladi. Misol uchun mana chang, kir degan shunga o'xshagan tosh qismida mana shunaqa narsalar tushishida va misol uchun mana bunaqa qiladigan bo'lsak ham chang-kirlari yacheykani o'ziga yig'iladi chang-kirlari va buni tozalashda misol uchun orqasiga bitta urdingiz bo'ldi, top-tozagina bo'ldi. Texnik xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, ya'ni materialimizni 80 kilogramm bosim ostidagi og'irlikka chidamliroq bo'ladi. Ya'ni bunda gaz pedali bosganda mana ezilishi, qo'llarni misol uchun mana buni ko'rsatamiz. Ezilib, misol uchun mana buni qilsangiz ham qo'llar o'zining holatiga hech qanaqa yoriq, treshina degan narsalar bo'lmaydi. Qalinligiga keladigan bo'lsak, qalinligi 8-8,5 mm atrofida bo'ladi. Va shuni hisobida poliglarimizni juda ham yengil, kundalikda foydalanishga juda ham qulay. Agar biron bir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol yozib qoldirsangiz bo'ladi. Mashinangiz modelini yozib qoldirsangiz, siz uchun qulay to'liq to'plam tanlab beramiz.